Qurtman. Bayramlarda quvonch olib kelamanki, bu yaxshi tomonim. Lekin shakarim ham, yog'im ham ko'p. Ko'p yesa vazn oshadi. Men Alpen Goldman shirinman, lekin ichimda shakar ko'p. Ko'p yesa vazn oshadi, tishlar qiynaladi. Har kuni masvila va me'yor bilan yegan to'g'ri. Men pirojniyman. Shirinligim bilan aldayman. Ichimda shakar ham, yog' ham ko'p. Men malokaman. Men malokaman. O'zimning idishimda toza va xavfsiz turaman. Kalsiy beraman, suyaklar uchun foydali. Lekin hammaga ham mos kelmayman. Men pizzaman. Mazalim bilan tez yediraman. Lekin yog'im ko'p, tuzim ham baland. Ko'p yesa vazn oshadi. Men KitKatman. Shirinman, tez yediraman, shu bilan aldayman. Ichimda shakar ko'p, foydam kam. Ko'p yesa tishlar zarar ko'radi. Men oqqandman, tez shirinlik beraman, lekin tez ham zarar qilaman. Ko'p ishlatsangiz tishlarga dushmanman. Qonda shakarni ko'taraman. Me'yorni unutmang. Biz shirinliklarmiz. Bolalarning tishlarini buzamiz, diqqatini pasaytiramiz. Ko'p yesami semirish.